Hammaga assalomu alaykum, baliqchilar. Biz bugun yana ovdamiz. Mana ovimiz вообще zo'r o'tadi degan umiddaman mana. Birinchi рыбак. Suvlar yaxshi. Mana Endiroda keldik biz ham. Qancha chiqishini hali bilib bo'lmaydi, lekin suvning tagida baliq ko'proq ekan. Mana tutgan balig'imiz hali bitta. Uni ham mana dadajonim tutdi. Mana. Mana ko'rib turibsizlar, yana ko'proq tutamiz. Mana o'zi yo'llari ham вообще yaxshi. Baliq olma, lekin yaxshilar ko'proq. Sizlar ham kelinglar.